Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qaddi baland qadrdon aziz obunachilarim, yaxshimisizlar, sog' salomat yuribsizlarmi? Ishlar bilan, o'qishlar bilan charchamay sog' salomat yuribsizlarmi? Bugun 2026-yilda Xorazmda ilk bor qor yog'ib turibdi. Yana ko'rib turganlaringizdek, yana Xorazmda eng kuchli qor yog'ib turibdi. 2026-yildan ilk bor Xorazmda qor yog'ishi. Bir dana obuna bo'lib, like bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Yana nerda qor yog'ib turibdi? Ya fikringizni yozib qoldiringlar. Rahmat, salomat bo'linglar. Obuna bo'lib, like bosganlar uchun rahmat. Obuna bo'lib, like bosishda davom etinglar. Xayrdan iymon ko'rishgundan ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.